Ramazon hayiti ham yaqinlashib qoldi. Uydagilarga nima sovg'a qilsam ekan-a? Agar sizni ham mana shu savol qiynayotgan bo'lsa, ishonch do'konlariga tashrif buyuring. O'g'lingiz uchun Xiaomi'dan Note 13 modeli. 5000 mAh batareya, 176 dyumli ekran, 108 megapiksel kamera. Talaba qizingiz uchun Lenovo V15 modeli. Lenovo'ning bu modeli orqali ofis dasturlarida kimchiliksiz ishlash mumkin. Silliq ekranga ega Lenovo V15 ning protsessori Core i3. Ayolingiz uchun avtomat kir mashinasi. Kiyimlaringizni tez, oson va toza holatda yuvib beradi. Mahsulotni uyingizga yetkazish va o'rnatish bepul amalga oshiriladi. Ota-onangiz uchun sovg'a bo'lmoqchi televizorlarimiz. Operatsion sistemasi Android bo'lgan ushbu televizorni bizning savdo do'konlarimizdan xarid qilishingiz mumkin. Albatta, Ramazon hayitidan keyin kunlar isishni boshlaydi. O'zingiz uchun konditsioner. Past to'kinlashda ham ishlay oladigan ushbu konditsionerimiz sizni issiqdan saqlaydi va keragidan ortiq sovutib ham yubormaydi. Ishonch do'konlariga tashrif buyuring va o'zingizga kerakli bo'lgan texnikani xarid qiling.